Bismillahir-rahmanir-rahim. As Salamu alaykum, hörmətli televizor kövrüşləri. Həftəlik mühim xəbərlər proqramımızı kövrüşlərinin qızğın qarşısında biz, Mən Abdullah Yalqın. Qadirli kürəmlərimiz, bu gün 2022-ci il 21-ci avqust, iyixənbə, hər həftə iyixənbə günü atəndə bir həftə ərzində bulub ötən ən mühim xəbərləri məlyüətimiz Şərq Türküstanı ilə əlaqədar və xalqara gündərtidiki olsun, qısa analiz qan şəkildə huzur məxsun kiliyatımız. Onda bu həftə ərzində bulub ötən xabarlarga bir ko'z yugurtib o'taylik birinchi xabarimiz bachlit pat yiqindi sharqi turkiston do'klatini e'lon qilishga va'da bergan mavzuli xabarimiz bo'ldi albatta qadrli ko'rarmanlarimiz bu masala halidan buyan kun tartib turyotdi nurg'un bismlaa duch keldi to vatinimizga ziyoratga berishni oldikaendi bo'lsin bu

haqqıdakı töklatnı izchil keçikdirganlıq səbəblik yuqur digəndə güclük tanqitləə uğraşıb baxan e, Amerika avazının 13-cü avgustiki xəbərində e, BDT kişilik hüquq ali amaldarı işqansın bayanaçısı Lesrosel, ali amaldar Michel Bachiletin bu ay axırda vəzifəsindən ayrılışdan burun şərq türkistan haqqıdakı döklatnı elan qılışca vəd beləyənlərinə bədürdü. <coughs> Michel Bachelet bu yıl 23. Mayıs'tan 28. Mayıs'a kadar vatandaşımızda ve Xitay'ın ki e, başka şehirlerde şu katıx çekilme asıda ziyaret kant. Elbette biz ziyaretten aldık ki inde bütün ceryanlarını meyli kündelik haberimizi bulsun, haftalık haberlerimizi bulsun e, para anlaştık. Hatta ayrım sohbet mi olduk bu ziyaretten kanak da eser Lakin hazır bütün e, hem Uygur halkının ki talepi həm dünyadakı barlıq kişilik hüquq orqanlarından mütaləbi bunu dərhal e, i'lan qilish kerakki haqqında bu dokulatni e, bildirivatqandi. Xitay bo'lsa bunu e'lon qozmaslik uchun qulding kelgancha barlıq e, besimlarni qilyotdi va hatto nurgun e, yolg'on tashviqatlar orqali Michelbachdagi xalqimizning butun sahalaridan vatanda majburi xat yozg'ub uyadiki ahvolning butunlay boshqacha ekanligini suhbatlashun paydo qilish uchun h qilmagan qilig'ini qiliyoda hamma yo'llarini sinayo'tidi hozirgacha hamda o'ttiz birinchi avgust kuni vazifisi oxirlashishdan burun buni bir e'lon qilamd yoki e'lon qilib o'ziniki vatanga berib e'lon qilgan u bayonotidiki butun hammamiz norozi bo'lgan bu bayonotda shu yuzini tushirib olgand buni bir

va'da berganligini bildirdi hamda mishel bachi oltin yoyda e'lon qilgan bayonotidai sharq turkiston doklatini vazifasidan ayrilishdan burun e'lon qildi alloa haqqida va'da bergan bo'lib navatda uning bayonotchisi buni yana bir qatam ta'kidlagan bo'ldi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak tayvan Amerika bilan havo mudofayasi kelishimi tuzi mavzuli xabarimiz bo'ldi albatta tayvan bilan xitoyni o'trsiiki surkilish nayeti küçük şekilde devam kılıvadı da ötken haftadaki haftalık e, haberlerimizde mi e, beğendik e, ta bulup mu e, Nancy Pelosi hanımın ki Tayvan ziyaret edin kim tekme evcik çıkıp devam etmiş vardı da haftayla sürükle işin Tayvan ve temperver namlık başkurulduğun bomba hava müdafiye sistemlerini remont kılış ve yığınlaş için Amerika bilen kilişim tüzdü. E, Tayvan agenetliği CNN'in ki e, haberi karganda bu kilişim sakson to'rt million e, dollarlik vatanparvarnamlik boshi qurilgan bombalarni uda 4 yil remont qilish xizmatini o'z ichiga ol bildirildi vatanparvarnamlik bosh qurilgan bomblarni yanglash orqaliqmi bosha qurilgan bomba sistemalarnin iqtidoriy va bexatarligini oshir'i e, va davomli qugdash nishon qilingand bu kelishim bilan e, ma'lumotlarga qaraganda navbatda evet amerika qo'shma shtatlari tayvan bilan savdo munosabatlarini texinbek kuchaytirishga e, tayyorlanmoqda deyilgan oqsaray e, bir qancha kun ichida bu haqdagi pilani e'lon qilganliginiai e, uqtirgan oqsaray hindi tetnik okean ishlar moslashtirg'ichi kort kampel bu haqda e'lon qilgan bayonotida e, bildirib bejon tayvanni muqimsizlashtirish urinishlariga qarshi e, tayvanni qo'llash uchun salmoqlik va qat'iy iroda bilan qadam tashlaymiz deganlarini bildirdi bu qadamlar doirasida amerika kelgusi bir necha hafta ichida i̇şte tayvan bo'g'izidan havo va dengiz faoliyatlarini davomlashtirdi xitoy bilan tayvan o'tirsidagi surkilish e, yuqorida xabar deganimdek nansi xonim xan amerika palatasi raisi nansi pilosi xuchinchi avgustda tayvanni ziyorat qilishidan keyin texmo avjiga chiqqan edi Xoş, indi yenə şunun münasibətli bir xəbər mədə aləttə bu xəbərimiz. Amerika Kongresi Tayvanı ziyarət. Ziyarətini Tayvan ziyarətini davamlaştırdı. Əlbəttə, Plusi xanımınki ziyarəti yolunu açan oldu. Onun kəndən müşahidə içindəki xəbərimizdən baduq, Litvaniya elçidirməsi ziyarət edib qan oldu. Həminlər məlum olduğu andak. Yəni bu Tayvan Kongresi ziyaretini teyvenge boğandı. Dikim bek, Xtay'nın oğusuna kayın devam kılı vatudu. Xtay bilen iyilik ıhtılapları işçi de. Teyvenli işçi de kiymiş o. Xtay bilen iyilik ıhtılapları işçi de ziyaret kılığan Amerika Kongre azaları Prezident Sayın ve bilen bu bir mavzulu haberimiz. Amerika Demokrat Partisi'nin bu kıtımlık hayat işçi hayatnin boshlig'iorat amerika, amerika demokrat partiyasining Massachusetts kengash palata a'zosi ed marki boshchiligidagi hay'at tayvan prezidenti sayyoma bilan axborotga yeiq shaklda ko'rishganligi bildirildi bas kishilik kongr hayiti amerikaa palatasini boshlig oxitoy bilan iyg'ir bir yirikchiliklarning ulg'iyishi sabab bo'lgan tayvan ziyoratini 12 ikki kun keyin o'n avgust Tayvanı etibardı. Başqişlik həyət səyin ilə Amerika Tayvan münasibətləri rayonunun xavfsizlik məsələləri, sоdu və məbləğis ediş dünya təmillə səngildirdiki məsələlər və kilomat özgülüş qatarlıq temalarını müzakirə qıldı. Həyət başlığı Edmark'in Twitter adresində şükran bəhrləb ziyarətin məqsədi Amerikanın Tayvanı qollaydığının namayən qilish və Tayvan boğuzudakı tinçlik hamda möhkəmliğini ilgirə sürüş dedi. amerika kongressinin besh kishilik hayiti o'n beshinchi avgustda yana tayvan tashqi ishlar ministri josef Wu bu va parlament a'zolari bilan ko'rishdi bu ziyoratga yana ilgirkidalam xuddi nansi piosi qandaq quruq po an bo'lsa xitoy dunyoda o'zini o'zi özü qandaq rasvo qilgan bo'lsa yana bu ziyorati tashqi ishlar ministrligini bayonotchisi van venbin yani shu quruq axborot bilan

u xitoyni egilik huquqini va zimn putunlikini qo'llash uchun qat'iylik bilan bir qator qarorlarni chiqardis ilgaria shundaq qildiku quruq gapdan boshqa narsa yo'q demak bu shaklda yana yuzini to'kishga o'zini yuzini o'zi to'kishga davom qilyatixtay xo'sh yana bir xabarimizga ko'rsaky yani sharqi turkistonda insoniyatga qarshi qulluq amgiki mavjud mavzuliq bir doklat e'lon qilindi kundalik qabrimizda ha ichidatbunim albatta e, bu bugun xitoyninki e, qulluq siyosaiy majburiy amgak siyosati nurg'un tarab taraflarda tililinyotgan bir paytda e'lon qilingan bir doklat bdt mustaqil takshiuchisiyani takshiichi mutaxassisi Xitoyning sharq turkistondagi jinoiy qilmishlar haqida doklat e'lon qilib Xitoyning uyg'ur va boshqa shu yerdagi e, turk bo'lgan tiiyerlik millatlarni majburiy dehqonchilik va sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish insoniyatga qarshi qul ami selish jinoyati bilan barobar deb yakun chiqargandi maxsus e, mustaqil tekshiruvchisi xitoy sharqi turkistonda uyg'ur qozoq qatorlik nechi million kishini sababsiz lagerga solg'anliqani xitoynin bu qilmishini amerika qatorlik bir qancha davlat irqiy qirg'inchilik deb atig'anli birlashgan davlatlar tashkiloti xitoy dairlarni uyg'urlarni qonunsiz qo'lga qilish va xo'rlash va ularni majburiy amga kisilish qilmishlari sabablik aybliganlii ham otirg'u qo'yildi bedtni zamonaviy qulluq masalasi bo'yicha alohida Obokata o'n oltinchi avgustda e'lon qilingan do'klatda oshkorlashicha e, sharq şey. turkistonda majburiy amgai munosabatlik ikki xil o'xshamag'an kontrol qilish tuzimi bor uning biri atalmish kasbiy mahorat bo'yicha tarbiyalash markazi bo'lib bu yerda uyg'ur va boshqa millatlar sababsiz tutib turildi yana biri atalmish amgak qutuldirish amgak kuchurni yoanqutuldirish xit

einh amgak yani, kuchlarni yo'tkabn qutuldirish va yeza eshincha amgakchilarni ishorlashtirish nomida uyg'ur va boshqa millatlar xitoy o'lkalari va boshqa raalarga majburiy surgun qilinanlii bu ta'kidlangan budokltdoklat yana xitoyni amgakchilarga qarata yurgizayotgan qattiq nazorat qilish xo'rlash haqoratlangan turmush va xizmat sharoitiga majburlash xarakterini olgan bu zo'ravon siyosiy qulluq tuzum xarakterini olg'an insoniyatga qarshi jinoyat bilan barobar bo'lib hisoblandi 'alliq e, tililian va bu xil masalalar tiximi chkirlab mustaqil tahlil qilishga arziydi g'alliqi ta'kidlangan e, xo'sh yana bir xabarimizga e, kelsak taratqular uyg'ur qoralloh kuhlii kuchayishga boshladixabrimiz e, bu Amerika bilan shimoliy atlantik akt tashkiloti армиясы Афганистанды чекініп чықып Талибан хакимиетінің қолғы ағылы дәл бір ел тошқан күнді отырғы түшкен бір қабар. Афганистанды өз жалған райында Американың орданы еліш үшін әлбәтті біз ә, әсілімізді біраз шу дәвірге қайтырсақ бі, біз ұстықлалдың мүмкінділік қабарымызды болсын. Нұрғын сөхбәтләң болды бұл xitoy burundan tortib yerda afg'onistonda o'ziniki tishini potirish buyda gipini o'tkazish uchun naaydi diqqat qildigan naaydi inhkilik bilan qaraydigan rayon ekanligi hammamizga ma'lum endi bu yerda chunki bu yerni bo'sh tutib qolsam chegroq bo'lgan ekan sharq turkistonga bu yerda yeqdadavomli ansiraydi xitoy endi amerikaning chiqib ketishi bilan amerikaning o'rnini elish hamxiyolda bo'lgan xitoy tolibondin kutguniga erishaolmay norozilik va tingirqash ichida ekanligi bu xabarda berildi amerika o'n oltinchi avgustdagi e, xabarda e, xitoyning rn solgan iqtisodiy mablag'i tolibon tarafnin talibidan hilli yiroq bo'lib xitoy uyg'ur qurolli kuchlarining Af afg'onistonda davomlik mavjud bo'lib kuchayganligidan qattiq umidsizlangan vashingtonigi vilson markaziy janubiy osiyo ishlarinin direktori qo'shimcha yuqori darajadagi yordamchisi Michael Kogelman kuzatkuchlarning so'zini naql qilib aytishcha xitoy amerika afg'onistonni qo'shinchi kundirgandan keyingi ki bo'shliqni to'ldirib ranni mavjudqni cho'ng'irlashtirish ham xiyali bo'lgan bolsa bo'lsi ammo xitoyning bu ham xiyali amalga oshmadi dedi Kogman amerika avaz radiosiga xitoyning tolibonlar afg'oniston hokimiyatini qo'lga olgandan keyingi harakat usuli tolibonlar hokimiyatni o'tkazib olishdi ilgari ilgarki harakat usuliga o'xshaydi xitoy o'xshashli andisha xatar tuyg'usi ichida degani kumai qarsa agar tolibonlar xitoyning talibi bo'yicha xitoyga tahdid bo'lgan qorolliq uyg'urlarni chaklas chaklashga qarab qadam tashlagan bo'lsa rayonda zo'r o'zgarish paydo bo'lib xitoyni o'ylig'ini bo'yicha bu bo'ladi deyishla ammo hozirga qadar tolibonlar xitoynin deginiga kelmagan bo'lib xitoyni afg'onistondagi mavjudliqi çəklik bolğan muhim sahələrə məbləğ siləşdin ansirğan xitay bunundan ansiravatı dedi. VDT bihatırlıq genişlənə aldıngı ayda elan qılğan tökülatıda etdiyəcə Türkistan İslam Partiyası, ha, Türkistan İslam Partiyası Afğanistanın şimali bağlan ölkəsində əsaslıq bazasını tilga ilingan bdt bexatarlik kengashining doida bu guruppa urush qilish iqtidorini teia oshirish maqsadida badaxshandiki bir qancha o'rindi yengiboi qurib harakat doirasini kengaytirdi hamda maxbiy qo'rol setib oldi deyilgan demak afg'oniston masalasida bizdaatgandek biz hatto o'tgan o'tgan haftani oldingi haftada argin ikram bilan bu tolibon masalasini uadiki күшлердің Қытайның қандық әндеш қылдығалық ақыда сөк бітімізді мұн бұл бақ, бақты тоқталған тұқ. Қош, яны бір қабірімізге кәлсек. Қытайның жинайетлері үстіден Аргентина сотыға әрі сұнылды. Мауызулы қабіріміз болды. Әлбәтті бұл мұ? Бұл әбді ішіді ке әң мүшім қабірлерінің ә, бірсі. Ә, Шарқы Түркістан davası üçün etilgan muhim ıı, kadem de karayımız. 17. Ağustos, İngiliz Halkara Kanun Advokatı Michael Polak, Argentinalı advokatlardan ıı, Gabriel Cavallo, Juan Neto, Katarlıklar, Dünya Uyghur Kurultu ve Uyghur Kişilik Hukuk Kuruluşu'na vakaleten Argentina Cinayetler Soğutu'na Hıhtay'ın İrki Kırgançılık Cinayeti Üstü'den, Cinayeti Üstü'den Erişsundi. Argentina payitahtı Buenos Aires yitip bargan ıı, vatayyorlik xizmatlarida ishlagan dunyo raisi tulxunayani shunaa uyg'ur kishilik huquq qurilishni direktori umar qanat va xalqaro qonun advokati maykol fo qatorliqlar o'n yettinchi avgust kuni argentina jinoiy ishlar sutiga xitoy ustidan suan arizniul bildirishicha xitoyni ino jinoyati ko'plagan mutaxassislar lager shaoitlari va uyg'ur soti qatorliq bu bular orqali dalillangan bo'lsinmi jinoyatning mavjud bo'lishi bilan uningdan hisob so'rash ayrim masala deb bu isboatini ishlatgan u bu argentina sotia sunishning orqi ko'rinishi haqida bayon qilib orqi ko'rinishini bayon qilib xalqaro qonun organlari orqali xitoyni sudtqa tortish mumkin bo'lmagan taqdirda biz bu masalani o'tgan Chunki kechiringlar xitoy bu xalqaro soтqa a'zo bo'lm ta angliya tashqi ishlar <laughs> ministri adiq liz xonimniki so'zini misol keltirgani o'tgan afda boshqa bir <laughs> yo'l izlash kerak <laughs> kerakbu deb Bu buyerdami shu gaplarni qilyaptida xalqaro qonun organlari orqali xitoyni sotqa tortish mumkin bo'lmagan taqdirda argentina sodi orqali javobgarlikka tortishdan mumkin bo'lganligini bayon qildi bu ariz naomida xitoyning uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarga elib beriayotgan xalqarolik jinoyati hamda bu jinoyatning eng chong javobgarligi ko'rsatilgan argentina jinoiy ishlar sudtining irqiy qirg'inchilik jinoyati insoniyatga qarshi jinoyat va dunyoning har qanday yeridaki odam qiynash jinoyatlaridan hisob so'rash huquqi bor ekan bu arizni sunilishi dastlabki muhim qadam bo'lib agar sotchilar dilov turg'izishni qaror qilsa jinoyatni takshirib e, tahqiqlash bosqichi boshlaniekan dunyo uyg'ur quriltiy bilan uyg'ur kishilik huquq qurilishi sotqa teim kuchli dalillarni sunib xitoyning <laughs> iriy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarini isbotlaydi ekan sud bu dalillarga asosan javobgar ustidan ariz e, qilib uning ustidan tutish buyrug'i chiqaradi ekan va uni sud ochad ekan Sot agar uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizgan va insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazgan eng chong shaxsning dio turg'izsa guvohchilarni sotda isbot berishga chaqirdi ekan bu ariz uyg'urlarning Xitoyning jinoyat isbotlarini xalqaro sudga rasmiy sunishi shunai tunjiqetim xitoy zo'ravonlarining qabih jinoyatlardan hisob so'rash yo'lidagi muhim qadamlarnin biri deb qayralmaqda. Şu gün yenə Amerikanın Arjantinada duruşluq baş elçisi Mark Stanley, tutuqnəsa Ömər Qanat, Michael Polaq qatarlıqların uyğu təklif edib. Bu qitim Arjantina sözü sunulğan əris və uyuqurların haqq-huquq davasının xalqaralıq təraqqiyatı. Şinəklə Amerikanın bu işdə oynadığı rol haqqında bu yerdə söhbət bölğənəm. İnşallah bu təraqqiyatlarının, bu məsələnin bu xalqımız üçün yaxshi bir natijalarni elib kelishini umid qilamiz albatta xo'sh <coughs> yana bir xabarimizga qaytsak yana bir doklat xitoyga cheishli hakirlar kishilik huquq organlarga hujum qildi mavzuiai albatta qadrli ko'rirmanlarimiz yillardin buyan xitoyningki bu xil jinoyatlari hatto bundaq organ davlatlarninki bexatarliki davlatlarni urg'n Maxpi arxaı dövlətləyə qılıb atdığı hücumları patpat nəyütün Uğuruq orqanlar tərəfindən elan qılınıb kiliyotdu Xitayın cinayətləri amdı. Mayli texniki uğursuzluq məsələləri olsun, başqılarının bi xəterkə dəva qılıb uğurlar mayli tibat usunu uğurlar olsun. Ulan yəni arxaısı özü ən siraydıqan, yəni Xitay ən siraydıqan təşqi dünyada başqa dövlətlərdə hər xal siyosiy faoliyatlarda bo'layotgan bulami markazlik holatda e, xitoy tarafidan har xil hujumva ularniki materiallarni o'g'irlanish e, mshu haqirli hujumlara uchrab e, turdia atbot kuntaturyotgan masala edi e, Amerika o'n 18. avgustiki xabarda e, berildi bu xabar massachusetts shtatida joylashgan tor bexatarli sherikni rekorded fucherni o'n 16. avgust kuni doklat e'lon qilib red alfa ya'ni qizil alfa deb atalgan bir hakkirlar gruppisi yaqinкi 3 yilda nishonli qoldi kishilik huquq tashkilotlar va organlarga uyum qilгanli bu gruppaniki bu hakirlar gruppasiniki buni do'klat qilgan doklatda hakirlar tashkiloti xalqaro kechirim tashkiloti xalqaro kishilik huquq federatsiyasi xitoy tadqiqot instituti va dunyodagi boshqa aql ambiri hukumat organlari va insonparvarlik tashkilotlari qatorlilar nishonlaanligi yani bildirilgan do'latda qizil alfa balkim xitoy uchun

tayvan demokratik partiyasi va davlat mudofaa beqadrli tadqiqot o'rni va tashqi ishlar ministrligi hakirlar grupisining nishoniga aylangan hamda bu guruppani doklatdi ilgari surishicha hakkirlar gurupisini yana braziliya Vietnam va ve portugaliyaning diplomatiya ministirligi shundaqqila hindiston davlatlik uchur markaziga o'g'irlik maqsadida hujum qilganligi bayqalgan anyani tadqiqotda ko'rsatilishicha qizil alfa tor hujumi qilganda yanada o'xshash taktikalarni ishlatayotgan bo'lib qızıl alfa hackerlik hərəkətinin təsiri elə qamıs amma dokumentdə Xitay Kompartiyasının Uyğur, Tibet xalqlarına qarşı diləngan şəxsiyyət hüququ dəfsendiciliyi bu dəfsendiciliklərində köldür tutqan halda bu əhvalın əhəttən kişini endişəyə saldıqan məsələ ikənlikki dokumentdə təfsili halda tilə gəlinən görünülür. Demək Xitay bu cinayətlərini bu şəkildə davam nasdırıb atdı. Bu həftəlik xəbərimizdə müşahidə

vatandaki vaziyat uyarda bo'lyotgan xitoynin buni bahoni qilib turib qanchalik bossuryotganligi xalqimizni och qo'yiyotganligi uydin e, taloga chiqqanmay e, karantin qilamiz deb tayyorlagan yalarniki bu qotonga o'xshash hayvonotlar tayyorlangandek hatto xitoy e, ayrim ko'z tuldig'an e, ya bilan uyg'urlarnin ayrim ko'z tuldi'anz bariq blii e, kundlik beryomiz va ijtimoiy fikr vositlaridiki har xil ichinischliq ko'rinishlar va butun shaharlarni kirib chiqishni taqab hatto izi qolgan xalqimizni uyiga bora olmay, shu xuddi go'rga ko'milgandek ichinishliq e, videolar sinlar e, ijtimoiy fikr e, e, vositalarida e, e, ko'rib turyapmiz xalqimiz yig'ir e, bir kunda turib tırvat turvativatinimizda ular uchun duo qilaylik ular uchun tegishlik harakat qilayli qulumuzdan kəlgənçi xitaydan bu cinayətləri aşkarlayıla açaylı hərəkət qılaylı deyil nida ilə axırlaşdırırıq. Allah ömür bəxşə etdi ki xəbərimizdə. Və həftə axırda həftədəki xəbərimizi köləşkə aman buğayslar. Program axırda ekran arxasdakı barlıq xidmətəçiləmə görə köpdün köp rəhmət edirəm. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.